Shayton bizni qanday qilib aldaydi? U Odam alayhissalom va Momo Havoga yaqinlashdi-da, ularga qasam ichib aytdi. Men sizlarning ikkingizga ham yaxshilik tilayman. Axir sizlarni deb harakat qilyapman. Sizlar haqingizda qayg'uryapman. Ahvolingiz menga ayon. Men sizlarga faqatgina yaxshilik tilayman. U odamni ishontirishga astoydil harakat qiladi. Qasamlar ichadi. Sizga bular xuddi o'z hissiyotlaringizday tuyuladi. Bu esa shaytonning ishi. U juda ham mahoratlidir. Shayton hiylasidagi eng nozik jihat mana shu. Agar biz uni o'rgansak, fadallahuma bi'g'urur. Oh. Qanday so'zlar, subhanalloh. Qanchalar hayratlanarli so'zlar. Dalla arab tilida bu so'z chelak tushirishni bildiradi. Ya'ni quduqqa chelak tushirish. Bu so'zning yana bir ma'nosi esa siz chelakka sabzi yoki boshqa nimadir solib, chelakning bandiga arqon bog'lab biror hayvonni tutmoqchi bo'layotganingizni bildiradi. Hayvon chelakka yaqinlashadi, siz esa uni biroz tortasiz va yana biroz va yana. Hayvon sekin-asta sizga yaqinlashib kelaveradi va siz uni tutib olasiz. Bu tez sodir bo'ladimi yoki sekin-asta? Albatta, sekin-asta. Chelakni suvdan tortib olishingiz tezmi yoki sekinmi? Shayton ham xuddi shunday. Sekin-astalik bilan ularni aldadi. Bu bir martalik vasvasa emas edi. U keldi va yana keldi va yana keldi va yana. Ozgina-ozginadan ularni daraxtga yaqinlashtirdi. Men ularni bir qadamdan sekin-sekin gunohga yaqinlashtiraman. Bemalol vaqt sarflayman. Axir vaqtim keragidan ham ortiq. Men ular bilan hisoblashib olishim shart. Xullas, men sabr qilaman, dedi u. Shunday qilib ukaginam, shayton universitetda senga, "Ey, unga bir qara, bir martagina qaray qol. Hech kim ko'rmayapti-ku. Imtihon bo'lmasa, hammasi joyida." Axir bu biologiyadan laboratoriya ishku. Boz ustiga bu laboratoriya ishi bo'yicha sening sheriging bo'lsa, demak unga qarashing halol. Hammasi joyida, shunchaki qarab bo'ldi, deb bir martagina kelib aytmaydi. Sen esa, "Yo'q, shayton, bas qil," deysan. Shayton esa, "Men axir sening do'stingman, bu harom emas deyapman-ku, uni da'vat qilasan," deydi. Sen xursand bo'lib ketasan. "Ha, rostdan ham da'vat qilaman. Ham yoqimli, ham foydali, ajoyib," deysan. U kelaveradi, kelaveradi, qayta va qayta keladi. Toki seni mahv etmaguncha qo'ymaydi. Agar shu payt "A'uzu billahi minash shaytonir rojim" deb aytsang, u chekinadi va qochib qoladi-yu, kuygan joylarni silab-sipab yanada kattaroq maqsad bilan qaytadi. "Nimalar qilyapsan, ha? Axir do'stingman-ku. Nimaga bunchalar kuydirasan, do'stim? Bunday qilma, avval gunohni qil, keyinroq birgalikda yonamiz." Ya'ni taxminan shunday ko'rinishda bo'ladi. Alloh bizni shaytonning vasvasasiga uchmaydiganlardan qilsin.